Selam qizlar. Bugun biz qishloqda magazinlariga boramiz. Qani ketdik. Mana bu ikkita eshik bor ekan. Ukam o'zini eshigi bor. Tak. Kallarligi ham bor ekan. Bilmayman lekin qanaqaligini. Men ketaman. Tak. Yaqin joyga borib olaylik, iltimos. Qizlar biz yarim yo'ligacha kelib oldik. Mana Antepda uyimizda. Ukam. Kamazga o'tmabdi. So'ng ko'tarib olganman. O'sha quyosh mantimda turibdi. Ko'rayotganmiz edi. Endi bu yo'lgacha sizlar bilan boramiz. Qani ketdik. Charchab qoldim. Shu yo'lgacha borganda mashina ko'p. Sizlar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Men ketaman. Assalomu alaykum. Ko'rdinglarmi? Sizga shunaqa salom beriladi. Sizga berilmaydimi? Sizga salom beriladi. Birinchi marta yo'lda videoga olaman. Magazinga ketishgada. Ketamaydik. Mana bundan ham ko'rayotgan masala kerak. Kamam teketyapti. 11-bog'cha. Charchab qoldim qizlar. Voy bilin. Eshitayapsizlarmi? Ay bile. Oh my god. Mamto'g'lan qaranglar. Kurkalarni mamta ko'pligini. Mam qaranglar. Bizda 4 ta kurka bor. Uncha katta bo'lmagan. Mana. Buniki ekan. Shunday. Alışım gerek. Ne haber? Kola var mı? Kola? Ha. Bak. Ne alıyorsun? Nice. On tastak. Hasi. Bak. Ne çıktı ya? Hasi. Kola mı? Kola mı? Akine sortun hasi. Kola mı çıktı? Bak. Men Fanta umuman ko'tarib ketdi Fanta. necha pul Fanta ketdi? 17 ming so'm ketdi. Yo'q. 10 ming emasmi? Faqat Pepsi joyida. Pepsi har doim bunday narsa. Mana bunisimi? Mana. Yo'q. Narsa. Biz do'kondan chiqdik. Stakanli marojnani bizga bonus qilib anaqadan qilib berdi. Men shunaqangi yalab yemaman, chunki qo'limda telefon bor-da. Bunaqa.
Uyga borib olaylik qizlar. Qizlar biz keldik. Uyga va nihoyat hozir uyga kiraman. Okey. Mana orqasini qisib yuvaman deb. Charchab qolmay qizlar. Okey. Bitta tursin. Hozir sutga qo'yib turaman. Hozir buni qo'yaman-da. Coca-Cola'ni qo'yaman hozir. Charchab qoldim qizlar. Okey, bunaqa morojniy. Bugungi videomizni tugatib, paka qizlar.